Assalomu alaykum, bizlarni yana hurmatli mijozlar. Mana bizlarda keyingi fasonimiz крашеный oshxona mebellari. Buni ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz, bu tayyori 560 uzunlikda, полностью 100% MDF dan qilingan. Полностью vakuumda plyonkalari, oynalari ham juda ham необычный oynalari. Hammasini ko'rishingiz mumkin, tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Buni ham oshiq-moshiqlari juda mustahkam, ya'ni sifatli narsalar. Bu полностью komplektda. Buni ham tortmalari, mana ko'rasiz, bitta katta, и mana ichidan yana qoshiq, vilka uchun alohida fasonchalari qilib qo'yilgan. Bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Mana taglarida ham shunaqa nimalari bor. Hammasi sifatli narsalar. Mana мойка miz mana bunaqa qimmat мойка da, ya'ni 6 xil rejimda ishlaydi bu. Bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Bularni hammasi biz заказ ichida. Bu холодильник ni joyi, холодильник ni olib kelib shunday ichiga joylashtirsa bo'ladi. Настроенный холодильник ka moslashgan. Buni pogonna metrini bizlar 4 million 200 ming so'mdan заказ ga yasab beramiz. Rangini tanlashingiz mumkin. Aloqa uchun pastdagi raqamlarga chiqsangiz bo'ladi.